Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlar do'stlar. Xudo xohlasa 2025 29 mayda platinum shaftolimiz mana pishib yetildi do'stlar. Mana ko'rishlaring mumkin. Mana platinum shaftolisi, mazasiga вообще gap yo'q mana. Bismillahir rohmanir rohim deb mana yeb ko'ramiz. Maza вообще shirin, уже yetildi bu do'stlar. Birinchi uzumi bo'ldi, bu xudo xohlasa ikkinchi uzumi mana do'stlar. Mana shu ko'chatimiz bahorda ekkanmiz. Bir yasharlik ko'chat, mana bo'ylarining gullab, bo'y man bo'yi xolos. Lekin hosildorligi 2 kilo, 3 kilodan bor do'stlar. Ko'rishlaring mumkin. Mana ko'chatlarimiz уже заказ olishni boshladik. Hozir ko'ring mana bir mo'jizani. Mana shu ko'chatimizda 5 kilo mevasi bor. Erta bahor ekilgan ko'chat do'stlar, mana bir yashar bo'lgani yo'q hali mana. Do'stlar, buni mevasi ham bor, mana ko'rishlaring mumkin. Eksport bo'lsa shirin shaftoli. Ko'chatlari ham mana tayyor bo'lyapti.